O'tgan ming asrdan beradi sado. Boshqalar bir dunyo, o'zi bir dunyo. Tanamda doimo jo'sh urgan qonim, mustaqil vatanim O'zbekistonim. Har bir qarich yeri jannatlarga teng. Buxoro, Samarqand, Xivasin ko'ring. Quyoshi porlaydi, tinchdir osmonim. Mustaqil vatanim O'zbekistonim. Zamonlarga boqing, bugun tengdoshim. Boshqadan kam qilmas bizni yurtboshim. Yaxshi yomon kunda vatandir panoh. Bu yurtni qo'llaydi yaratgan Alloh. O'zbekiston Respublikasini mustaqilligini 31 yilligi munosabati bilan barcha yurtdoshlarimizni yana bir bora muborakbod etamiz.